Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Do'stlar, bugun bir ajoyib yangiliklarni Samarqand moshina bozoridan ko'rsatmoqchiman, do'stlar. Marakan lider endilikda Samarqand moshina bozorida yangi filialni ochdi, do'stlar. Hozir kirib ichidagi ofisni obzorlarni qilib o'tamiz. Bu yerda moshinalar ham juda ko'p. Ular Samarqand moshina bozoriga chiqqan moshinalar, hamma moshinalardan bor, do'stlar. Hozir ichkariga kirib, ofislar qanaqa bo'lganini, keyin qanaqa qulayliklari bor, shular haqida albatta tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Mana ofisimiz juda shinam, qulay. Bemalol kelib, mana shu bozordan mashinalarni tanlab o'zlaringiz arzon narxda avtomobil chiqarishingiz mumkin. Hozir ichkariga kirib, polnisda tanishib o'tamiz avtokredit bozorda qanaqa qulayliklar qilganliklari haqida. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni qartaraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bizot akamiz mana bu yerda o'tirib kelyapmiz, shifokorlar. Assalomu alaykum. Qanday Bizot aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimi? Rahmat. Yangi ofislar muborakmisin? Rahmat. Bitta mikrofon taqib olamiz. Bekzod aka, bozorda ham ochibsiz ofisni. Xalqimizga qanaqa qulayliklar qo'ygansiz? Biz bozordan ochdik, hozir ofisda. Aka. Kim xalq любой mashinani o'zlari bozorda savdo qiladigan bo'lsa, o'sha mashinani pulini naqd qilgan holda 15 ming tagacha qo'yib kreditini keyin qilib beraveramiz. Naqdga deb kelgan klient savdo qilsin, bozordagi istagan, xohlagan mashinani biz kreditni qilib beramiz bir kunda. Sotuvchining qo'liga pulni naqd pul shaklida sanaymiz. Va kreditini biz qilib beramiz. Klient faqat bank bilan bo'lib qoladi. Sotuvchi sirasi 10 kun 15-20 minut ichida pulini olib chiqib ketadi. Naqdga deb savdo qilib, arzonlashtirib, o'zi xohlagan mashinani sotib oladigan bo'lsa, biz kreditni qilib beramiz. Juda yaxshi. Kelib bemalol hisoblab, masalan, o'zingizga qulay qilib, narxlarni chiqarib yuborsa bo'ladi, bozordan. Ham bularda ham masalan, kelgan klientlardan ham so'rashingiz mumkin. Narxlari kelganda bu yerda o'zi hisoblab turish, albatta, hozir video oxirlarida albatta ko'rishingiz mumkin. Intervyularni olganmiz. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozir avtokreditlari shartlari qanday bo'ladi? Bitta pasportga, to'g'rimi aka? Bitta pasportga 10%dan hujjat kerak emas. Boshlanish to'lovi 10%dan boshlanadi, 1 yildan 5 yilgacha. Anaqa ozchiqcha hujjat. Yili necha bo'lishi kerak aka? Yili eng pasti 2017 bo'lishi kerak. Eng pasti 17 bo'lishi kerak, do'stlar. Kelib, mana shu yerda bozordan любой mashinani tanlaysizlar, hisoblatirasizlar, qanaqa ma'qul bo'lsa, akamiz albatta ishonchli qulay qilib avtokreditga chiqarib berishadi. Qanaqa banklardan chiqarib beramiz? Davr bank, Capital bank, Hamkor bank, Azialians bank, Hayot bank, 5-6 xil bank bor. Mijozga qaysi ma'qul bo'lsa, shu undan qilib beramiz. Gap yo'q. Murojaat qilaverasizlar, nomerlarni qoldiramiz. Xo'p, do'stlar, hozir bir klientlardan bir so'raymiz, tafsilotlari, qanaqa qulayliklari, yoqqanmi, yo'qmi, mana bozorda ochildi, Marakan Avto Lider. Hozir tashqariga chiqayotgan klientlardan albatta suhbat qilib nima qilamiz. Akamiz chiqyaptilar. Mana akamiz chiqyaptilar. Assalomu alaykum aka. Charchamasizmi aka? Bo'lasizmi? Qani aka? Bir ikkita savollarimiz bor edi. Hozir avtokreditga chiqib ketdingiz, Marakan Avto Lider. Qanday, sizga yoqdimi? Qanaqa qulaylik bor? Men hozir mashina sotdim. Gentra mashina sotdim. 2023 yil. Bezluk. Avtomat korobka sotdim. 14200ga sotdim. Xo'p. Qanday, yoqdimi? Klientlar men bilan ha anaqa qildi, menga birdaniga pulni sanab berdi, hozir qo'limga 3000 dollar berdi, qolganini notariusga beraman. Hozir bozordan chiqib notariusga borsak, birdaniga qolganini beradigan bo'ldi. Zo'r. Menga yoqdi, masalan, hozir klientga ham ma'qul. Bozordan naqd pul deb mashinani savdo qilyapti-yu. Keyin mana bu yerdan kelyapti. Men Bigzitga boshlaganimda naqd pul birdaniga klient, sotuvchi ham pulini olib ketyapti. Notarius bo'lyapti, bir kunda. Hamma narsa hal. Omadlarni bersin, yaxshi, rahmat. Rahmat. Mayli, aka, sog' bo'ling. Do'stlar, xullas, yana intervyularni olamiz. Xabarlardan.
Do'stlar, mana yana bitta klientimiz chiqyapti bu yerdan. Assalomu alaykum aka. Bir ikkita savollar bor edi. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Avtokredit haqida nima deysiz? Bozordan yangi ochilgan. Yaxshi, yaxshi bo'ldi bu bozordan. Yaqin joyimizga yaqin bo'ldi. Birdan hisob kitob qilib, joyida birdan hisob kitob qilib, notarius borgan narsani beryapti bular. Qulayliklari yaxshimi? Oylik to'lovlar yaxshi, ha. Hozir hisoblatirib chiqdingiz, ha? Chiqyapti, ha. Hammasi yotdimi? Ha, yaxshi, zo'r. Bizga ma'qul. Sog' bo'ling. Charchamang. Xo'p, yana bitta klientimiz chiqyapti. Assalomu alaykum aka. Charchamasiz, bir ikkita savollar bor edi. Aka, qanday mana bozorda avtokredit ochildi, Marakan avtolider sizga yoqdimi o'zi bu yerdan chiqib kelyapsiz? Yoqdi, mana mijozlarni o'ylab bozorga yaqin qilib avtokredit xizmati ochilibdi. Boshlanish to'lovlari ham, ular ham yoqdi. Minnatdormiz aka. Muomalalari yaxshimi? Muomalalari yaxshi. Rahmat aka. Ishingiz bitar ekan. Gapiraman, tashakkur.